Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari. Ko'pchilik kutgan akalar, mata vloglar uchun teletikalarimiz tayyor bo'lmoqda. Hozir eng oxirgi partiyasi kraska sechishga olib chiqib qo'yganmiz akalar. Ko'rishinglar mumkin. 7-6 kishilik, 9-6 kishilik, 15 hamda 17-6 kishilik mata vloglar uchun akalar teletikalar akalar 500 kilodan 1 tonnagacha bemalol yukni bosib turib, uraveradigan joyi, sifatlari ham juda ham zo'r qilib yasalgan akalar, ko'rishinglar mumkin. O'zimiz ishlab chiqaramiz. Sexda turibdi hozir. Bir qator hozir kraskaga olib chiqib qo'yishgan ekan. Yengil video qilib narx-navosini tanishtirib o'tib ketmoqchiman. Kimda kim 7-6 kishilik, 15-6 kishilik, 9-6 kishilik matabloga shunaqa telechka oqtarib yurgan bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qilib, bemalol optim narxlarda xarid qilishinglar mumkin. Xo'p. Telechkamizning materialiga o'tadigan bo'lsak, materiallari polnisi kontenerlardan ishlab chiqarilgan bo'ladi. Qanotlari akalar sifatli qanotlardan qo'yilgan, balonlarga e'tibor berasizlar, balonlari tishli yaxshi balonlardan qo'yib qo'yilgan bo'ladi. Xo'p, o'tiradigan joylarni ko'rishinglar mumkin, yangi taxtalardan qo'yilgan bo'ladi. Oyoqqa qo'yadigan joylari ham taxtadan va taglarini ham ko'ramiz deganlar uchun taglarini ham ko'rishinglar mumkin, juda ham qalin qilib turbalardan va moslari purutlardan qilib yasalgan bo'ladi. Sifatlariga juda ham gap bo'lishi mumkin emas akalar, chekkalariga hattoki qo'rg'alarni qilib olib chiqilgan bo'laman. Taglarini ham ko'rishinglar mumkin. Xo'p, yana bitta eng qiziq joyi akalar, dishlariga e'tibor beramiz. Dishlari aylanadigan dishlardan bo'ladi. Aylanishini sabab matablogingiz og'darilgan taqdirda ham pirsib og'darilib ketmaydi. Bu degani pirsib matablogingiz o'ziga ham nagruzka tushmaydi. Xo'p, narxiga o'tadigan bo'lsak, narxini 1 million 800 so'mdan qilib beryapmiz. Kimga qiziq bo'lsa, ekranda nomerimni qoldiryapman. Bemalol aloqaga chiqsalaring, qo'ldan kelgancha bundan ham narxini tushirib, arzon narxlarda qilib beramiz. Faqatgina shu videoga bitta like bosib, kommentga kirib omad deb yozib qo'ying va xudo xolosa aravogani kelganingizda narxini ham tushirib, suv tekin narxlarda qilib beramiz. Xo'p, undan kattarog'i ham kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilsalaring, kattaroq razmerdagi aravalardan ham yasab berilaveradi. Manzil: Farg'ona shahar avval qishlog'i agroservis do'koni. O'zimiz ishlab chiqaramiz, sexda turibmiz akalar. Kimga qanaqa turda kerak bo'lsa, bemalol telefon qo'yinglar, ishlab yasab chiqarib beraveramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, jonlaringiz sog' bo'lsin.